Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana bu safargi video murojaatim kecha kechqurun tarqalgan men zam ministrni ikkinchi xotiniman degan qizimizni videosi bo'yicha bo'ladi. Men murojaatimni shuni aytmoqchimanki, u qizimiz haqiqatan ham show biznesda yurgan, kinolarni, seriallarni ichida yurgan singlimiz Madina degan qiz. Mana hozir Instagramini ham aytib qo'yaman, ko'rishlaringiz mumkin bemalol. U hozir kunda yangi bir serialda rol ijro etyapti. O'sha serialda zaministrning ikkinchi xotiniman degan gapi bor. O'shani emotsiyasida, o'sha narsani o'zi gapirib, o'sha narsani ozgina o'sha yangi o'ynayotgan rolidan xursand bo'lib gapirib yuruvdi. I o'zini haqiqatdan ham yonidagi bola Radni ukasi. O'sha narsadan jahli chiqib, gaylan oldida o'zini ozgina hayajonda anaqa qilolmasa shu gapni gapira olgan. Hech qanaqa boshqa muammo yo'q, hech qanaqa boshqa gap so'z bo'lishi mumkin emas.